qora qulay. Men qizil. Hammaga salom. Sizlar bilan mikrofon o'rtog'iga tebishar biroq bir terrorimiz yo'qish kelsinlar. Qalay oldingi video sizlarga yoqdimi? Samolyotlarda uchganlarimiz va Doniyni ham ko'rgan bo'lsanglar, anaqada ketmonda uchganda uchganmiz. Manda lekin ko'ringan beshga, bittasida ko'ringan, bittasida ko'rmagan. Ya, anu manda olimay qolganda sizni ko'ringan. Ko'rmagansiz? Ko'rmagan, lekin kengisida ko'rindi lekin. Xo'p, o'rtoqlar, bugun bir ajoyib ish bo'ladi. Men g'irt tekinga hech qanaqa donatsiz 50 ta gold case ochaman. Uni qanaqa ochasan deyishingiz mumkin. Bez donat case ochish iloji yo'q. Deyishingiz mumkin. Bugun Doni bilan battle qilamiz. Doniyda 5000 ochaman, o'shanga qarab bir xil ochaylik deyman. Siz 10 ta 12 ta ochasiz, Doni. 5000 dan bo'lamiz. O'rtoqlar, mana 2.5 ta ekan, yarmiga silver ochib o'rganman. Men buni mana bunaqa DP ga ochaman. O'rtoqlar, mana qaranglar, 5000 DP yiqqanman. 5555 558 ni olib qolaman. Ronni 5 Ronni asal. Ronni 5000 taga ochaman. Buni men o'zim prosta yiqqanman, yig'ilib qolgan. Uzadan yiqqanman, buzadan yiqqanman. Discordimizga kirsanglar, chipkalar bor, shularni qilib yursanglar, prosta takka BP beradi. Xolasangiz sizlar ham menga o'xshab olsangiz bo'ladi. Lekin sizlarga maslahatim, buni yiqqaningizdan keyin hozir shu paytda o'zida men 4.5 millionli mashina yillik olishim mumkin. Mana mashin turishiga. Mana Doniyning orqasida turgan gelikdan mashinni olishim mumkin, lekin men buni olmayapman-da. Shunga mana bunaqa gelik olishim mumkin mana bunda. Tur. Ovorlay mashina adashib. Olishim mumkin. 4.5 million turadi, lekin hozir men bilmayman nech pulga akupitsiya qilaman. Akup bo'lmaydi, lekin akup bo'lmaydi deb qo'y. DP-ga ochmayman, BP-ga ochaman. Do'stlar, ko'ringlar, pullarni ko'ramiz. Do'stlar, ko'ringlar. Mende neç pul eken? 196.000. Mende 236.000. Siz beski ruletke ekranımız. Tohtey. Zalto ekranımız. 1-2-3 kozlamız ya, beski 1-2-3 kozlamız. Magazin, ruletke, mambitke, gold case açamam. Face to face. Tohtey, 100'ye kadar trolley. Face to face, open case boladı. Ha, face to face, open case. Fakat mende gold, Doni DP'ga açadı, ben BP'ga açamam. Doni sizin her bitti case açışım, her bitti case açışım. 100 BP'dan bo'ladi. Endi hozir bilmadim menga nimalar tushadi, to'g'risi o'rtoqlar. Bunaqa narsa meni hech kim qilmagan bo'lsa, qilgan bo'lsa ham juda ham kamchilik odam qilgan. Chunki 5000 DP ni yig'ish o'zi prosta takka yig'ilmaydi. Bu bunga oylab vaqt ketsa, yillab vaqt ketadi buncha BP yig'ishga. Bilmadim, sizlar uchun tavakkal qilmayman, sizlar uchun kontent bo'lsin. 50 tane bir oyda. Qani ko'ramiz, menga 4 million bo'lsa ham pul chiqarib beradimi, yo'qmi bu kishi? Birinchisiga? Birinchisiga nechta? Birdan boshlaymiz. 5 ta, 5 ta. Bitta momentalni yo'q prosta. Yo'q, sekin, qanaqa? Davay, 1 2 3. Ma ekranim ham full HD. Normal. Xo'p. Nima tushdi? Bo'pti, prodaji qilib qo'yaylik, 750 bo'lsa prodaji qilib qo'yamiz. Xo'p, ikkinchisiga nima olsamiz, Doni? Kitalimi? 1 2 3. Menda eslab qolinglar, menda 558 DP qolish kerak. Hozir ikkitali ochamiz. Birinchisiga menga deb, voy, XP stonni qaraylik, yetib bormaydi bilaman. 225. Ikkinchisigachi. Ha, menga ham bittasinikini qaytarib berdi, DP-ga aylantirib berdi, qarichi menga. Buni ham prodajit qilib qo'yaman. Nimaga prodajit qilaman? Chunki oxirida bilish uchun qancha DP qilib berganini. Xo'p. Keyin 3 ta ochdi-ya. Nechta? 1 2 3. Pul berdi.
Moshina be. Men bir marta ham shu tempda tuzuv moshina olmaganman bor-ku. Doni nima moshina olganman? Yo'q, bitta dona. Ketashning. Prodajit qo'yman chunki qancha DP qilib berishini bilamiz. Jeskani uskundan o'tib ketganini. Voy, DP berma, DP berma, DP berma, DP. Hop. Nayli, yeting doni. Menda 1200 DPmi bor edi, adashmasam. Lekin agar bitta zo'r mashina chiqsa to'xtataman lekin. Ha. Mayli bitta bag bilan. 1 2 3 Nissan to'xta to'xtab, nega shuni chiqib to'xtab qolmaydi? 172 deb. Ya, faqat DP donaymanda. Ya, mashina 400 li, mayli. Men bularni prodaj qilib turaman, o'rtoqlar oxirida qani qancha DP olishim bilgan bilish uchun. Voy, shuncha Audi o'tib ketdi. Qani oxirida nech pul bo'lar ekan pulim? 4 million pul chiqarib bermasa kerak. Kenix Jeskadan o'tam. Nomer kammi? Nomer, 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 nomer. Как раз kerak, kerak, kerak. Doni, siz nimagadir jimsiz? Mana o'zi anchadan beri ochmayotdim, bilgan bo'lsanglar, o'rda o'rtoqlar ko'rdinglar, poqam tushgan edi. Nima bo'ldi, doni sizda? Qancha qoldi? Uje 1000 BP'ni ishlatib bo'ldim. Qayerga nima bo'ldi, doni? Bange VIP'ka hem çıkmayaptı daje. VIP'ka çıkan hem yordum aslında ha. Karayla ben moşinalarını yutsa boladı var o. Ne işte o çalış? Bitteden davay yani. Davay yani bitteden. Ver. 2 3 Moshinalar taxlab qo'yganimni ko'rding? Ya, shuncha moshinalar ichidan menga pul tushib berdi. BP'ga ochaman. Keyingisi 2 talimi? 1 2 I DP bo'lib qoldi. Ya ya hozir hozir ay chiqib kirganda bitta ochib yordim necha hech nima qilmaydi. 1 2 3 Siz Voy, to'xtab qol, to'xtab qol, to'xtab qol, to'xtab qol, to'xtab qol, qo'ygan shunda to'xtadi. Lekin joyida ma, doni. Kengisi. Qolmadimi? Davay, 1 2 3. Ha, bosilibdi, bosilibdi. Yana DP mi? Bla.
Drone 2 başım kuramam mı? Nisan. Ну хорош, нормально. Я на битте 300 мин. Нормально, продолжит. Ну, мусор машинале, да, манге. Халы бунака машинадан көп түшкән, манге нормально. Тез мотоцикл түшмәгән, дә мотоцикл менә дөни подарок кергән. Игерме тормыз. Сездәче дөни нимә гап? Oğlan nima to'xtadi? Nechta aylantira olasiz? Bo'pti, nima qanaqa aylantiray eting? Hop, eting qanaqa? Ne, yo, nechta momentalka? Davay. Ah. Ah. Ой! Вуй! Вуй, мамина! Вуй! Я тортила, мамин талкила бумаг, салана. Мамин талкила бумаг. Ortala bor deb o'ylagan. Kappa ikki pul bo'yapti de. Kappa ikki pul. Prosta gelikki maydalab o'tirman de. Hop. Ya bir marta bo'lsa ham tushib yersan, bitta dona. Camry yaxshi. A? Bilmadim. Endi 3 talimidi? 3 tali. Mayli o'rtoqlar, menimcha ja 4 millionga bormasa kerak pulimni. Ko'ramiz. Vuy mamana. Yana 20 ta ocha olayman. Ya faqat gold ochaman, faqat gold. Faqat gold. Ya endi u xato narsa-da. To'xtab qo'ygan. Hop, 5 tali. Kinchiga borgani yaxshi edi doni. Yo'q, qaqa normalni tushadi. Ko'ramiz, 10200 mi DPM bor edi. Nisandan o'tib ketadi javobing. Bir marta to'g'ri aylantira olmadim, yo'q, hisob o'ylaymiz hozir. Happy. No. No, no, no. Depa. Hop. Endi yana boshidan boshlaya ko'laka. Shu bilan tugaydi borasi ko'laka. Ey ko'laka. Ey. Ya ADP qochim. ADP qancha yig'ilar ekan ko'raman.
Vay la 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 la. Bitti maşine çubuğer, bitti donu çubuğerse buldu. Şunca yıllı anakaya bu. Lekin. İki tane açtım, üç tane. İçinden çıkarıp koydum ben gene madir bir işi bu. Vay! Jor. Vay! Vay dalle! Sıkım! Dane koramızı çıkar adam size. Şimdi çe, mene hazinimi çöğdü. Bir fayda, 500 metre kırı çıkmıyızam. Bir zaman kırı çıkmıyızam. Bir zaman kırı çıkmıyızam. Katar depele, tella val. Jipke vermiyor koyun. Hop. Yine bir an. Beş yüz neştedir kalış gerekti? Yok. Bol, kengisiga beşte donu yetkende momental kabulü. Şu bilen boldu, şu bilen tügiydi ozu bottegi. Ya, 558 ana, 500 ana kagi temiyim ama o kaladı donu. Ma, rap parası 50 tekesi açayım ha. Ya, ondan kopa açı bu miydi? Diyemem ki. Momentalini 5 dedi de Dani. Şu bilen bu ahirge case buladı. Uff, öyle. Toyota. Öyle. Ya buldu. Orta olamana indi otamız. Maşinçi maşindan var. Ha, hisse olay. 400. Yana 400. Altı yüz mü pul bölerdi gene. Hop, ben bunu depoyum mu koruyayım gani. Nezat. Ha? Depoyum, 12 bin bu koptu. 2 bin bu ise 10 bin, 1 milyonunu başlığa kaytarı veriyordu. Gitti mi? Şimdi ben bunu satamız, ben bunu prodaj prodaj ben bunu o gözge uçuramam. Ha, pulum bu kadar ben hiç pul bu geldi, ha? Böyle indim, ben razı ben. Lekin o'rtoqlar gelik olsam prosta 4 million pulim bo'lardi, prosta bek. Ayo, gap Forbes'da yanmaz. Bitti doni VIP'ga ham bermadi, pas. Hop, pulimni ko'ramiz o'rtoqlar. Bella 500 mingina pul beribdi. Ona. Ortada 3 milyon pul yok.
Hozir mamlarimni sotsam ham yo'q, 500 ming bo'lsa, qarochi 3 million pul prosta puf bo'ldi. Mal o'rtoqlar, video yoqqan bo'lsa, bizachina like bosib, podpisatsiya bo'lishni esdan chiqarmanglar. Mana ajoyib open case bo'ldi. Lekin mana mana shu narsani men tekinga oldim. Endi men 4 million olishim kerak bo'lgan joyga men 2 million pul oldim. Behruz bechora o'layotibdi. Nimalar, nima qilamiz? Bo'ladigan ish bo'ldi. Bu ishni boshqa qaytarib bo'lmaydi. Hech qachon qaytib bu ishni qilmayman. Hech qachon. Bir marta qildim, boshqa bo'lmaydi bunaqasi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Biz bilan o'ynaganlarga zakrada bir share paroq, kutib turinglar. Big Promo ko'rsatuvchisidan chiqarmanglar. И обязательно bizani Discordga kiringlar. Doni qani? Doni o'ldirib ketdi. Bella, Doni ham. Mayli, hammaga xayr o'rtoqlar.